Serzarda zamonlar o'tdilar qator, o'tdilar yillaru oylar rang-barang. Moziydan bugunga yetmasdi ovoz, bo'lmaganda xalqim sening xotirang. Sen o'zing naqsh etding hayot qissasin, sen o'zing so'ng uni aylading bayon. Olis bobolarning bosgan har izin o'zing avlodlarga etding namoyon. Dilda xotirani iymondek saqlang, dilda bo'lsin ota-onaning yodi. Chechakday ko'karsin qalblar bog'ida olis ajdodlarning so'ngan hayoti. Unutmang yashamay yigit yoshini, bo'sa mazasini bilolmay hatto. Necha erlar yerga qo'ydi boshini, jonini yurtiga qilgancha fido. Ularning yodini e'zozlab yashang, safda yurganlarni qadrlang mudom. Xotira maydonin lavhalarida bitilsin har bitta unutilgan nom. Motamsaro ona qoshiga boring, yashirmay ko'zlardan oqqan yoshingiz. Shahidlar yodini eslab bir lahza oyog'i ostiga qo'ying boshingiz. Zamonlar o'tajak quyun singari, necha yulduz so'nib tamom yetajak. Sening yoding borki yorug' kunlarga bizning ko'zlar ila boqar kelajak. Ishonaman o'sha olis ertada fasli navbahorning ma'sum pallasi xotira bog'iga kelib bosh egar olis kelajakning erka bolasi. Xotira bor ekan tirikdir millat, tirikdir iftixor, tirikdir g'urur. Xotira elni xalq etguvchi qudrat, xotira ertani yoritguvchi nur. Jamiyatga foydasi tegsin balam. Hamisha shulardan yaxshi yurishlarini xohlaymiz shu yoshlarning. Qancha o'qisa shuncha yaxshi bo'ladi balam. O'qigan kishi hech qachon nima bo'lmaydi. O'qiganlar yaxshida baribir. Kitob o'qish kerak. Men hali shuncha yoshga kirsam ham kitob o'qishni xohlayman-da. Bu telefon bilan uncha ishim yo'q. Kitob o'qishni xohlayman. Mana yoshlarga ham mana shunday bo'lsa deyman. Hozir bilmayman, uncha yoshlar kitobni xohlamay qoldi-da. Shunga sizlar albatta jalb qilishlaring kerak-da. Sinfxonalarga kirittirib yangi kitoblardan hozir zo'r kitoblar chiqqan. Dinlari sog' bo'lsin bolam, hamisha shu yoshlarning nimasini bersin.